Assalomu alaykum qizlarjolar. Hozir sizlar bilan kastim yoqani o'rganamiz. Kastim yoqa uchun asosan dazamizni belgichon bo'lgan qismini ko'chirib oldim. Endi yana har doimgidek birinchi bo'lib tumacha haq tashashdan boshlaymiz. 2 sm. Tepadan 2-3 sm pastga tushamiz. Shu joydan 4 sm yuramiz. Chiziqlarni birlashtiramiz. Qizlar, bu narsani agar sizlarda tumacha hisobi pastroqdan bo'lsa, pastroqgacha olib kelib tushirsanglar bo'ladi. Menda hozir bu modelda ko'krakdan tumacha boshlangani uchun ko'krakning uchidan shu joydan belgiladim. Agar sizlarda pastroqdan bo'lsa, pastroqdan belgilashinglar ham mumkin bo'ladi. Shu joydan ozgina oralig'ini ochib, yana 4 sm belgilayman. Mana. Endi bambi qismdan eng yuqori qismidan 10 sm tekis tepaga chiqamiz. 4 sm chapga. Uch sm pastga va shu joydan manbi nuqtalarni birlashtirgan holda 8 sm yuraman. Endi bularni bir-biriga birlashtiraman. Ozgina avvalroq qilib. Tak, mana. Mana bu nuqtani ham shunaqa sal avval qilib tushiraman. Tekis bo'lib qolishi kerak emas. Mana. Endi men bu qism bilan bu qismni birlashtiraman. Ikki, 3, 4, 4, 8, 4, 3, 10. Men bu nuqta bilan men bu nuqtani birlashtiraman. Bu bizada dazmol chizig'i bo'ladi. Mana. Yoqa tayyor qizlarjoylar, foydalanishingiz mumkin. Buni endi alohida qilib kesib olamiz. Hozir ajratilgan qismlarini ko'rsataman. Mana bu qismni alohida kesamiz. Bu yoqa bo'ladi. Mana bu joyga обязательный belgi qo'yib ketinglar. Bu joyi bukloda bo'ladi. Padbordlari nechta bichilishini keyingi darslarda ko'rsatib o'taman. Mana shu holatda kesib olamiz. Mana qizlar, bu yoqa bo'ladi. Tayyor bo'ldi. Bu orqasi bo'ladi. Bu oldi. Mana bu yerda aylanib kelib yoqa hosil bo'ladi. Kastim yoqa. Mana. Shu holatda sizlarga kastim yoqa paydo bo'ladi. tikilishi, bichilish jarayonlarini yana alohida keyingi videolarda batafsil ko'rishingiz mumkin bo'ladi.